agroservis do'konida tekinga dori apparat tarqatilmoqda. Atrofda mana shu dori apparatlarda 200 ming 250 ming so'mgacha sotilayotgan bir paytda agroservis do'konida mutlaqo tekinga shu dori apparatlarda tarqatilmoqda. Faqatgina sharti bor. Hoziroq shu videoga bitta like bosib turib, kommentariyaga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'koniga kelib, mana shu dori apparatni mutlaqo tekinga sizga berib olinadi akalar. Faqatgina shartini bajarish esdan chiqmasa, bitta like deb bosib turib, kanalga kirib omad deb yozing va akalar agroservis do'konidan mutlaqo tekinga dori apparat oling. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Agroservis do'konimizda akalar ko'pchilik so'raydi, ukam uy uchun ishlatish uchun o'zimni xonadonimga 5-10 sotdan 50 sotgacha agarotlarimda ishlatish uchun yaxshi zo'r i narxi ham hamyonbop bo'lsin, sifati eng muhimi motobloglar ichida eng zo'ri bo'lsin deganlarga akalar original TX 7 ot kuchli Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motobloglarimiz yetib keldi. Shu munosabati bilan qisqacha videosini qilib sizlarga narx-navosi ma'lumotini tanishtirib o'tamiz va aytib o'tgandek videoga bitta like bosib turib kanalga kirib omad deb yozib keladigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda xohlasangiz tekinga anaqa dori apparat bera olamiz, xohlasangiz shunda do'konni ichiga kirasiz. Do'konimiz ichida barabanimiz bor ekanlar, shu barabanni aylantirish imkoniyati sizga mutlaqo tekinga beriladi. Bu barabanni aylantirishdan foyda ekanlar, barabanni aylantirganingizda shu yerda pastda turgan barcha instrumentlari, shurpayollari, balgargalari, kulish naborlari, dazmollari, drellar, xullas mana shu yerda turgan polnisti instrumentlardan birini tekinga yutib olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Mana oddiy misol ko'rishingiz mumkin, drellar turibdi ekan. Mana shu barabanni aylantirganingizda qanaqa turdagi instrument tushidan qat'iy nazar shu instrumentni mutlaqo tekin narxlarda sizga berib olinadi. Farqi yo'q, qaysi biri tushsa ham shu narsani sizga mutlaqo tekinga berib olinadi. Faqatgina sharti shu videoga bitta like bosib turib, kanalga kirib omad deb yozing va agroservis do'koniga kelib o'z omadingizni sinab ko'ring. Xo'p, endi motoblogimiz haqida ma'lumotini beradigan bo'lsak, narx-navolari bilan tanishtirib o'taman akalar. Videoni boshida ham aytib o'tdim. Xo'p, motobloglar ichida eng zo'ri, eng sifatlisi bo'lgan bu TX motobloglari bo'ladi. Buni ishlatib yurganlar ham biladi, hamda xo'p, ko'pchilik motoblog sotadiganlar ham o'zlari biladi. Motobloglar ichida eng zo'ri har doim TX motobloglari bo'lib degan. Chunki sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham juda ham zo'r bo'lgan motoblog. Sifatlari ham Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. Bu degani akalar, bunaqa motoblog bitta degani akalar. Xo'p, qisqacha ma'lumotlari motorlari akalar 170F motori bilan jihozlangan bo'ladi. Yoqilg'i turlari akalar benzinni olib bosaveradigan joyi. Benzin baki 3 litrli bo'ladi. Soatiga 0.5 litrdan 600 grammgacha benzin rasxod qilib beradi. Yurishlar akalar shotga kelsalaring usta akalarimiz yarimta tortganinglarda zavod bo'ladigan darajada ishlatib, tekshirib, qo'llaringga topshiradi va o'zlaring ham bir qator ishlatib, tekshirib, minib keyin pul sana berasizlar akalar. Xo'p, komplektda 3 qatorni 6 qator universal original frezalardan qo'yilgan. Reduktorlarga keladigan bo'lsak, katta yaxshi reduktorlardan qo'yib qo'yilgan va orqasida qishloq xo'jaligi. Qishloq xo'jaligidan suv nasos, karter apparatlari va kichikkina rotorli apparatlarni ham ulab bosaveradigan joy akalar. Xullas narxini aytdim ukam deganlar uchun, akalar narxi 4 million so'm, albatta kami ham bor. Kelishtirib arzon narxda qilib beramiz. Undan tashqari xohlasangiz tekinga shu 4 millionni ichida, xohlasangiz tekinga dori apparat qo'shib beramiz. Xohlasangiz ichkarida ko'rganingizdagi barabanni shuni aylantiras, qanaqa narsa chiqishidan qat'iy nazar shu instrument sizga mutlaqo tekinga berib olamiz. Ko'rib turganingizdek, shurpayollar, balgargalar, drellar bu yaxshi-yaxshi sovrinlarni qo'yib qo'yganmiz. Prosta tak tekinga berib olinyapti. Kelasiz, motoblog olasiz va istalgan turdagi narsa tushidan qat'iy nazar prosta tak ustiga qo'shib tekinga bera olamiz. Faqatgina shartlarini bajarib qo'yish esdan chiqmasin, bitta like bosamiz, kanalga kirib omad deb yozamiz va agroservis do'konida o'z omadimizni sinab ko'ramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin qadrdonlar.